Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Men Azamat Homidov. Bizning Uccello magazinimizga xush kelibsiz. Keling, keling, keling. Ana Husan bo'yam mashinalarni tozalayapti. Tuzimiz Husan, qalaysiz? Nima gaplar? Jonlimisiz? Mana Uccello magazinimizda har qanday mahsulotlarni topsangiz bo'ladi. Jondan ortiq barcha mahsulotlar Italiya texnologiyasi tayyorlangan. Bizning logotip Uccello. Bizning magazin kelib xohlagan qumli, qumsiz sepadigan mahsulotlarimizni sifatli darajada mana devorlaringga qilsalang chiroyli bo'ladi. Birma-bir ko'rsatib o'tamiz, bemalol aloqaga chiqib ustalarimiz ham bor. Mana mehmonxonaga, detskiy nimaga, mana patlarimiz, trafiliklarimiz, zamish. Mana versiyanka oy nimasida, Xudo xolasa bundan ham chiroyli qilib beramiz. Mana ko'rishlaring mumkin. Juda chiroyli mahsulotlarimiz. Kelishlaring mumkin. Mana bu mahsulotimiz ham Xudo xolasa tayyorlanyapti. Yana bitta magazinimizga. Har qanday kimda kim mana ustakalar bo'lsa kelishlari mumkin. Aytdi bесплатный master klass qilib, Xudo xolasa bilmagan narsalarni o'rgatamiz. Chiroyli qilib. Sizlarni Uccello magazinimizda kutib qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.